Assalomu alaykum arzon savdo muxlislari, hurmatli obunachilar. Biz Qo'qon Optim bozoridan sizlar bilan narxlar bilan tanishtirishda davom etamiz. Bir-biridan ajoyib bo'lgan, chiroyli bo'lgan mahsulotlarimiz. Uzoqroqdan olib ko'rsataman. Asortimiz juda ham ko'p. Narxlar bilan tanishtirib o'tamiz hammasini. Mana bu narsalar bilan mana mahsulotlarimiz. Xitoy skidkaga tushgan narsalar. Juda ham chiroyli o'g'ichalar. Narxlar bilan tanishtirishni boshlaymiz bo'lmasa. Bularimiz Xitoy mahsuloti. Razmerlari 24 dan boshlanadi, 31 gacha bor, 31 36 ligi bor. Har xil uni Telegramda yozsalaring, Qadrob netda guruhpamiz bor, o'sha yerda narxi bilan hamma yoqni tashab qo'ygan bo'lamiz. Obizatli telefon qilinglar yoki Telegramda yozinglar, telefonga javob beramiz qolsa. Bularimiz bu 59 ming so'mdan Xo'p, bo'lmasa boshladik. Bularimizning narxlari 59 ming so'mdan. 59 mingliklari mana biz rasvetkalar ko'rsatib o'taman. Mana shular bo'ladi, 6 tali bo'ladi bular. Mana katta razmerlari ham bor mana. Maydasi, katta razmerlari bor. Narxi 59 ming so'm. Kiyim mana u ham. Narxi juda ham arzon mana 35 ming so'mdan. 35 ming so'm mana shu. Bulardan ko'p emas. Kimga qiziq bo'lsa tezda Telegramga o'tinglar, yozinglar, zakaz bersalaring chiqarib beraveramiz. Keyingilarga o'tamiz bo'lmasam. Bular O'zbekiston zavod ishlar bular. Xitoy bilan birga bir ishlangan. Bular birinchi Xitoyga kirib keldi O'zbekistonga. Xitoy tovar bo'lib kirib keldi, keyin o'zimizda buni xitoyliklar bilan o'zbekistonliklar hamkorlikda chiqaryapti. Narxlari ancha arzon bo'ladi bularda. Xitoydagidan 15-20 ming narxi arzon bo'ladi. Lekin sifat bo'yicha birga bir pashti, bir xil ishlangan. Bularimizning narxlari 65 ming so'mdan. Buni hozir rasvetkasi ichida 2 xil chiqadi. Anaqa mana. 2 xil har xil aralash chiqaveradi ichida rasvetka xohlaganlar uchun sari seriya aralash bo'lib chiqadi. Narxi 65 ming so'm. Bularimiz bor, narxlari 50 ming so'mdan. Razmerlari mayda, katta razmerlari ham bor. 30-31 bo'lsa, undan katta 36 gachaligi bor yoki 26-31 lik gachalik bo'ladi. Kinti faqatorga o'tinglar bo'lmasa. Bularimiz 36-40 lik ayollar uchun bu. 36 dan 40 gacha mana ranglari, har xil ranglari bor. Mana 36-37 ga tushaveradi degani bu. Zangori bo'ladi, har xil svetlar chiqaveradi bundan mana. Ko'rishingiz mumkin. Xo'p, mana shu ko'rib turgan tovarlaringiz mana shu ekranda ko'rinib turgan joydagilar, tepa qator, past qatordagilar 69 ming so'm. Bular yana ham skidkaga tushgan narxida. Sifatlari juda ham chiroyli. Mana tapchika varianti, kimga tapchikasi kerak bo'lsa, mana orqasi ochiq xohlaganlarga. Bu orqasi ochiq varianti. Mana. Mana shu svetlari juda bozorga zo'r tushgan svetlar mana. Mana bu svetlar ham juda ham chiroyli turadi. Olib foydalanasizlar. Keyin bulari sal arzonrog'i 59 ming so'm bular. Mana shu 59 ming so'mdan mana shu turib turganlaring. Keyin mana bular ham shu narxda. Bu ham tapchika variant mana. Kimga qiziq bo'lsa, yozib yuborasizlar, telefon qilasizlar. Xo'p, keyingilar bilan tanishtirib o'tamiz bo'lmasam. Hozir e'tiborli bo'lasizlar, hozir juda ham qizigan paytda, narxlar juda ham arzon bo'lgan payti, lekin qish hali tugagan yo'q. Qish hali tugashiga 2 oy bor. Bularni olib bemalol donada sotsanglar ham bo'ladi. Mana shu ko'rib turganlarning narxi 39 ming so'm, atigi 39 ming so'mga. Xarid qilishlar mumkin. Mana bu ham 39 ming so'm, skidkada bular. Mana bu ham shunaqa. Bu rasvetga chiqadi bular ham 2 xil. Keyin mana buni ular ham shu narxda. Bular ham shu narxda. Ko'rishlar mumkin. 39 ming so'm atigi. Buni olib bemalol yana 39 ming so'm ustiga qo'yib sotib olasizlar. Xo'p, keyin mana bular orqasi yopiqlar. 59 ming so'm bular. 59 mingdan. Bu ham skidkada. Xo'p, yana qaysilarni tanishtirsam, mana buni ko'rsataman. Juda ham chiroyli. Narxi 65 ming so'm. 65 mingdan juda ham yengil lekin mana. Qo'ldan uchib ketib qolaman deyapti. Bitta asortiment juda ham ko'p. Kimga qiziq bo'lsa Telegramdan o'tinglar. Mana masalan deb qilib qo'yamiz. Mana juda ham ko'p tovarlar bor. Bunda screenshot qilib turib,
screenshot qilib mana narxini so'rasalar ham bo'laveradi. Mana Morskoylar qiziq bo'lsa, mana Morskoylar ham bor mana. Bu Morskoy o'sha nima variantlarni, Morskoy varianti razmeri 39 dan 45 gacha yoki 44 gacha shunaqa bo'ladi mana. Xitoy kopiya bular, Xitoy birga bir ishlangan variantlar. Har xili bor buni. Kimga qiziq bo'lsa Telegramdan o'tinglar. Barchaga savollarga javob beramiz, zakazlarni chiqarib beramiz. Bunaqa mana detskilar ham bor. Bunaqa 3 ga kiygani bolajonlarga bor bulardan ham. Bu esa bozorga tushgan mahsulotlardan. Bu yaxshi ketadigan tovar bular. Qo'qmasdan olib foydalansa sarig'i, pushtisi bor buni. Bularimiz narxi 32 ming so'mdan. 32 ming so'mga xarid qilishlar mumkin, faqat pachka narxda. Mana bunaqa mayda. Jajji bolajonlarimiz uchun ham bor. Bularimiz narxi 39 ming so'mdan. Har xil rasvetkalar bor. Asadbek juda ham ko'p. Agar hammasini aytib chiqaman desam, cho'zilib ketib qoladi videoyimiz. Shuning uchun Telegramga o'tinglar, guruhimiz bor. O'sha yerda hamma narsa podrobni ko'rsatilgan, narxlar bilan yozilgan. Hammaga rahmat.